sotuv bu jarayon. Sotuv bu jarayon. A jarayonning natijasi savdo bo'ladi. Siz bir marta sotuv qilasiz, o'shani natijasi o'laroq savdo bo'ladi. Yil davomida savdo bo'lishi ham mumkin. Mehmonimiz bor, bugun super sotuvchi, Grand Cardonning o'quvchisi. Aynan mana shu sotuv bo'yicha ularni chaqirganmiz. Yana ham effektiv, yana ham kuchliroq bo'lish uchun sizni hamma savollaringizga o'sha bugun ular javob beradi. Bitta qarsak bo'lsa uch odam. Ko'p hollarda biz sotuvchilarimizga savdodan KPI qo'yamiz. Savdodan. Masalan, 100 million qilsang yoki 1 million sotsang, 10%ni olasan yoki 5%ni olasan deydi. Lekin konversiya klientini oshirish, u sotuv savdo o'zi postoyanno kelib turgan klientlar evaziga savdo bo'lgan bo'lsa, u yerda xizmat yo'q sotuvchini. Agar yangi mijozlar oqimini ko'paytirsang 10%ga, senga muncha yoki konversiya klientni ko'paytirsang muncha, средний chekka oshirishga ta'sir qilsang senga muncha degan KPI'ni u tomonga sotuvga qaratilsanglar, daromadini uni oladigan narsasini sotuv ko'payishiga olib keladiganga qo'yish kerakda. Misol sotuv menejeri eski mijozlardan qanaqadir aklat olish kerak, lekin bonusi yangi mijozlardan tushgan puldan nima qilish kerak? Bonus. O'shanda unda nima bo'ladi? Sotuv bilan shug'ullanayotgan bo'ladi. Bo'lmasa bor mijozlardan tushiradida pulni bo'ldi, u 100 million tushirdim deb sizdan o'zgarish bo'lmaydi, generatsiya bo'lmaydi. O'shaning uchun maksimal KPI sotuvga qaratish kerak. Tushunali, farqini bilib oldinglar? Tushuna oldigan sotuv bilan. Endi sotuvni oltin qoidalari yozinglar. Sotuvni oltin qoidalari. Mana shu oltin qoidalarni agar biz sotuvchilarga o'rgatsak, o'zimiz bilsak va o'rgatsak va постоянно shu ustida ishlab borsak, albatta уже yaxshi savdolar bo'ladi. Chunki savdo bu sotuvni nima natijasi dedik. Birinchi qoida, birinchi olti qoida har doim va yana har doim mijozni tasdiqlash. Har doim va yana har doim mijozni oldin tasdiqlashingiz kerak. Hech qachon mijoz bilan spor qilmang. Mijoz yomon desa, to'g'ri yomon bo'lishi mumkin, lekin qimmat desa, to'g'ri sizning nazdingizda qimmat bo'lishi mumkin, lekin konkurentlardan farqimiz mana 1 2 3. O'ylab ko'raman, to'g'ri o'ylab ko'rishingiz kerak, bu pulli masala, lekin unga u tomonga o'ta olmaysiz. Bitta tasdiqlab olasiz uni gapini. Har doim mijozni tasdiqlashdan boshlash kerak. Misol uchun sotuv jarayoni ketyapti, u e'tiroz bildirish boshlaydi. Qimmat ekan, o'ylab ko'raman, konkurentlarda arzon ekan, sifati yaxshi emas ekan degan har xil e'tirozda. Yo'q, unaqa emas deydi bizikilar. Nima deydi? Yo'q so'zdan boshlanadi. Yo'q deb o'zinikini keyin talqovat qiladi. Mana shu yerda katta xatolik ketadi. Nega? Sotuv jarayoni bu ikkita odamni bir-biri bilan urushayotganga o'xshaydigan narsa. Tasavvur qiling, dushmaningiz bilan urushyapsiz. Sizni o'ldirishga tayyor. Yoki bo'lmasa pulni olish sizni xohlayapsizda undan. Pul jigaru, jigarni kesib berish kerak sizga. Qaysi dushmaniga jigarni kesib beradi, qaysi odam? Do'st holatga o'tsangiz, to'g'ri deb tasdiqlaganingizda do'stonaga o'tib oladi, uni tarafiga o'tayotgan bo'ladi, uni tushunayotganligingizni his qiladi psixologik jihatdan. O'shaning uchun mana shu qoidani aytadi. Har doim yana har doim tasdiqlashdan boshlash kerak. To'g'ri, tushunaman, siz haqsiz, lekin deb keyin o'zingizni keltirib berishingiz kerak. Har doim mana shu gapdan boshlash kerak. Nimadir e'tiroz bo'ldimi? Sizniki to'g'ri, siz haqsiz, story aytyapsiz. Men ham shunaqa qilgan bo'lardim o'rningizda. Tushunasizmi? O'ylab ko'rishimga to'g'ri, men ham o'ylab ko'rishimga bu jiddiy yoki ko'p mijozlarimiz oldin shunaqa deb o'ylagandi. Qimmat desa, to'g'ri o'ylaysiz, qimmat haqiqatdan boshida qimmat tuyulardi, lekin deb uje keltirib berish kerak. Yo'q, bizniki unaqa emas deb uje yo'qdan boshlasangiz bo'ldi, sizni dushman ko'radi. Bo'ldi, siz u bilan sportlashga kirsangiz, xuddiki jangga kirishgandek bo'lasiz.
Hiç kaçan pulunu alamayız. Udacha sotuv yaxshi o'tmaydi o'zi.